Assalomu alaykum hammaga. Mana bir мост prislarimiz tayyor bo'ldi. Bugungi число keladigan bo'lsa, 15 aprel. Akajon, qayerdansiz? Surxondaryo viloyati, Jarqo'rg'on tumanidan keldik. Surxondaryo viloyati, Jarqo'rg'on tumanidan, ha? Prits ma'qul bo'ldimi? Juda aka, ma'qul. Naq navodan ko'ylingiz to'g'mi? O'zingiz aytgandek qilib yasab berdik, ha? Фаркоп ustani olib kelgandan ham qilib berdik, to'g'rimi? Фаркоп lar o'zida bor edi, qilib berdik mana. Размер i 1.40 ga 2.20 qilib berdik. Tagini bunaqa qildilar, o'zlari pol bosaman dedilar. 20 santi list qilib bering dedilar. Lasetti 15 lik balon, amortizator ресор bo'ladi. Швеллер da yasalgan, mana швеллер. 1 tonna, 1 tonna 300 gacha ko'taradi. Mana bu narsalarni o'zlari olib keldi, qo'yib berdik. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, adres Samarqand, Jomboyda. Bir мост i, ikki мост i bu yerda mana tayyor прицеп larimiz ham bor, tayyorlab ham beraveramiz. Заказ ga ham qarab. Mana Surxondaryo, Jarqo'rg'on dedingizmi? Obunachilarga nima deysiz? Layk bosib qo'yinglar, kelib olinglar. Ha, siz taniganlar kommentariyada yozsin. Bo'lsa kelinglar. Ha, mana kelaveringlar Samarqand, Jomboyda.